Qur'onda zikri kelgan ayollar. 8-chi qism. Fir'avnning xotini. 3-chi bo'lim. Qozi hazratlari, eri meni taloq qilgan edi. U bolalarimga nafaqa qilmayapti. Uning o'zi taloqqa loyiq ish qildi. Hayotimizni dozoqqa aylantirdi. Bunday dema, birodar. Qalbingda Allohdan, uning qudratidan qo'rquv bo'lsa, dunyoning hech bir qiyinchiligini dozoqqa o'xshatmagan bo'larding. Astag'firilloh. Men bunday demoqchi emasdim. Sen yana bir marta istig'for aytishing kerak. Bolalaring sen bilan yashasa ham, onasi bilan yashasa ham, ularning nafaqasi senga vojib bo'ladi. Uni biroz qiynasam, sal o'ylab ko'rib, yana uyga qaytadi deb o'ylagan edim. Uni xo'rlab och qoldirsang, Alloh seni zimmangga yuklagan ta'minotini, haqlarini bermasang, yana senga qaytib keladi deb o'yladim. Men haligi. Eh, do'stim. Yosh bolangni ham otalik, ham onalik bo'lishdan mahrum qilibsan. Unga birga g'amxo'rlik qilishdan mahrum qilibsan. Endi u bechoraning nafaqasini ham bermaysan. Yo'q, menda bunday niyat yo'q edi. Biz niyatga qarab emas, fe'l harakatga qarab hukm chiqaramiz. Sen uchun muhokamani ertagacha surib turaman. Balki haq egasini rozi qilishing uchun imkon topilib qolar. Aks holda, adolat nimani taqazo qilsa, shunday hukm qilaman. Sog'lig'ing tiklanishi uchun suv ichishing kerak, iltimos Qamar. Uni menga topshir. Sen borib biroz dam ol, qizilog'im. Uni shu ahvolda tashlab ketaymi? Unga dori olib kelish uchun odam jo'natdik. Hozircha qo'limizdan kelgani shu. Bu bizning burchimiz Vadida. U ham biz bilan yashab xizmatimizni qilyaptimi? Unga g'amxo'rlik qilishimiz, tezroq davolatishimiz kerak. Vadida. Alloh uningni rahmatiga olsin, Salmo. Xuddi uning gaplarini eshitgandek bo'ldim. Bu haqda otamga aytdingizmi? Otang sud majlisida o'tirgan bo'lsa deb, arzimas ish uchun bezovta qilgim kelmadi. Yo'q, aytish kerak. Arzidimi, arzimasmi, o'zlari hal qiladilar. Yaxshi, hozir odam jo'nataman. Thank you.
Nima gap? Ko'rmayapsanmi, biz qo'mondonlar bilan birga ish qilyapmiz. Ana bu yerda bir askar siz bilan ko'rishmoqchi ekan. Muhim gapim bor, deyapti. Muhim gap? Kirsin. Askar Hilol. Bezovta qilgan bo'lsam, kechirasiz meni janob. Zarur ish bilan kelgandim. Nima gap? Gapir, askar. Shu janoblarning oldida ya? Bular qo'mondonlar. Ulardan yashiradigan sirim yo'q. Gapiraver. Janob, kecha qilgan ishim uchun uzr so'rashga kelgandim. Kecha tushunmadim. Siz odamlar tanimaydigan kiyimda edingiz. Men sizni tanimay. Bo'pti. Yaxshi, boraver. Sizdan iltimos, meni kechiring, iltimos. Sen vaqtimni olyapsan, bor dedim. To'g'risini aytayapman. Sizni o'sha shubhakda ko'rgan odam umuman shubha qilmagan bo'lar edi. Ey, bo'ldi dedim. Janob, endi meni kechirmaysizmi? Ulay, agar men sizni haydamoqchi emas edim. Yo'qol! Bo'lmasa derazadan otib yuboraman seni. Meni kechirmadi, meni kechirmadi. Tunka. Qani janoblar, davom etamiz. Oddiy ich ketar. Oshqozoni buzilgan. Hech narsa qilmaydi, yaxshi bo'lib qoladi. Alhamdulillah. Davolashga qancha vaqt ketadi? Foydali dori-darmonlar beraman. Ertaga yaxshi bo'lib qoladi, inshaalloh. Eshitdingmi, Salmo? Lekin ovqat yegisi kelmayapti-ku. Ha, to'g'ri. Otlar ham, boshqa hayvonlar ham oshqozoni og'risa, ovqat yemay qo'yadi. Ovqat yemay tursa, tezroq tuzaladi. Subhanalloh. Alloh ularni mana shunday fitratda yaratgan. Endi menga ruxsat, qozi hazratlari. Kelganingiz uchun tashakkur, do'stim. Rosa qo'rqitib yubording-ku, Qamar. Ovqat yemay qo'yganingga qo'rqib ketibman. Aslida bu senga shifo ekan. Qara-ya, men bilmagan ekanman. Endi biz ham Qamarga o'xshab roza tutamizmi bugun? Yo'q, ovqat tayyor. Hozir olib kelaman. Undan keyin. Bilaman. Senga o'sha buyuk ayol qissasining davomini aytib beraman. Shunday qilib, Alloh Fir'avnning rejasini yo'qqa chiqardi. U o'zi bilmagan holda o'zi o'ldirmoqchi bo'lgan bolani o'z saroyida avaylab katta qildi. Chaqaloqimiz kelganidan beri hech narsa yemayapti. Uni emizadigan ayol topishimiz kerak. Amringiz bosh ustiga ulug' malikam. Hozir topamiz, bekam. Saroyga desa, har qanday ayol jon deydi, menimcha. Yo'q, hech kimni majburlamaysan. Emizgan ayolga mening maxsus mukofotim bor. Amringiz bosh ustiga, bekam. Xotirjam bo'ling, onajon. Muso tezda sutga to'yib, o'ziga kelib qoladi. Mana ko'rasiz. Kundan kunga narxlar oshib bormoqda. Fir'avn qasridagi xabarni eshitdingmi? Yo'q, qanaqa xabar? Fir'avn bir chaqaloqni boqib olibdi. Endi uni emizadigan ayol kerak ekan. Kim emizsa, katta mukofot berishar ekan. Rostdanmi? Omadimni sinab ko'rsammikin? Albatta. Lekin bitta shartim bor. Mukofotning yarmini menga berasan. Chunki bu gapni senga men aytdim. Mukofotning yarmi? Yo'q, ondan birini beraman. Bu kam? Qo'shnimiz Yukabitga ham aytaylikmikan? Uning ham Xorun degan emizikli o'g'li bor. Yo'q. Nimalar deyapsiz? Agar uni qabul qilishsa, mukofotdan quruq qolamiz. Iye, nega u emmayapti? Bilmadim, bekam. Tabib qayerda? Shu yerdaman, malikam. Go'dakni tezroq davolang, iltimos. Men uni davoladim. Og'zi kuyib qolgani uchun emmayotgandir. Balki yutishga qiynalayotgandir. Malikam, meni kechirasiz-u, bunday bo'lishi mumkin emas. Hozirgina ko'rib keldim. Go'dak soppa-sog'. Nega unda emmayapti? Muammo nimada? Bekam, sizga bir gapni aytsam maylimi? Tezroq ayta qol. Bozorda emizikli ayollar turishadi.
Balki o'sha yerni qarab ko'rarmiz. Bozorga olib boradigan bo'lsang, go'dakni sog'ligiga javob berasan. Albatta. Ochiq havoda yurish unga foydali. Toza havo tanga davo deyishadi. Yaxshi. Sen ham bor, unga ko'z quloq bo'lib turasan. Men ham u bilan boray, onajon. Bora qoling, zoti oliyalari. Bola kimni emsa, o'sha ayolga katta mukofot beringlar. Xo'sh, yangilik bormi? Yo'q, hali. Bozordagi 70 tacha ayol emizib ko'rdi. Bola birortasini emgani yo'q. Ana u tomonda boshqa bozorlar ham bo'lsa kerak. Bekam, bu biz kirgan 4-chi bozor bo'ldi. Chaqaloq hech kimni emmayapti. Muso ochlikdan o'lgunicha shunday qoldiraveramizmi? Bunday deganim yo'q, bekam. Lekin quyosh botayapti. Kech bo'lganda ko'chada yurish xavfli. Xavfli? U nima degani? Bekam, bunaqa joylarda o'g'rilar, yo'l to'sarlar izg'ib yuradi. Ular shu yerda yashashini bilar ekansiz, nega qamoqqa olmaysiz? Bekam, bizni bosh maqsadimiz sizni himoya qilish. Saroyga qaytsak ham yaxshi bo'lardi. Malikam, menga ruxsat bering. Malikam, ana u qizchani o'tkazib yuboringlar. U nimadir demoqchi bo'lyapti. Bu kambag'al qizni hazrati oliyalarining yoniga yaqinlashtirmaymiz, bekam. Yo'q, o'tkazib yuborasan. Assalomu alaykum, malikam. Menda gaping bormidi? Tezroq gapir. Xo'sh, sizlarda bir chaqaloq bor ekanmi? Menimcha uni emizish kerak. Ha, bu ukam Muso. Muso? U sizning ukangizmi, malikam? Ha, nega hayron qolyapsan? Yo'q, hayron qolganim yo'q. Bizda bir emizikli ayol bor. Sizlarni unikiga olib boraymi? Agar gaping rost bo'lsa, senga katta mukofot bor. Bilasanmi? Mana buni ol, bitax. Nima bu? Malika hammaga shirinlik tarqatishni buyurdilar. Hatto bozorlarda ham. Nega? Fir'avnning taxtga o'tirish bayramiga hali ancha bor-ku. Muso kechagi ayolni emdi. Yukabit xonim bir amallab uni qornini to'ydirdi. Shunaqangi uzoq emdiki, hatto qorni to'yib, o'sha ayolni qo'lida uxlab qoldi. Endi unga bir dunyo tillo berishsa kerak. Yo'q-da, bitax. U mukofot haqida g'iring demadi. Malika Osiyoning shaxsan o'zi undan qanday mukofot beraylik deb so'radi. Buni qarang-a, shaxsan Malikaning o'zi-ya. Buncha baxtli ayol ekan u. Xush kelibsan, Soliha Yukabit. Xushvaqt bo'ling, Malika. Senga qanday minnatdorchilik bildirishni ham bilmayman. Men hech narsa qilganim yo'q. Bu mening onalik burchim-ku. Sen hech qanday mukofot so'ramabsan-ku. Odob, iffat, hayo hozirgi paytda juda nodir sifatlarga aylanib qolgan edi. O'g'lim Muso mana shu sandiqda oqib kelgan edi. Sen uchun uni tillo bilan to'ldirdim. Mana, ko'r. Tashakkur, bekam. Lekin menga bu tillolar kerak emas. Unda istaganingni so'rayver. Agar bekam rozi bo'lsalar, u zotning go'daklari Musoni emizishni davom ettirsam, uni uyga olib ketsam degandim. Uyinga? Yo'q, yo'q, yo'q. Men undan ajralishga chiday olmayman. Undan ko'ra sen qasrga kelib yashay qol. Minnatdorman, bekam. Lekin Xorun degan o'g'lim bor. U hali chaqaloq. Uni ham emizishim kerak-da. Juda soz. Xorunni ham qasrga olib kelaver. Bilasizmi, bekam? Kulsum degan qizim ham bor. U hali yosh. Bir o'zi uyda qola olmaydi. Qasrimiz juda keng. Hamma bolalaringni olib kelaver. Erim Imron ham bor. Uning bir o'zini qoldirib keta olmayman-da. Juda soz. U ham kelsin. Uzr, bekam. Imron bunga ko'nmaydi. Biz faqir odamlarmiz. Erim faqat o'z qo'li bilan ishlab topganini yeydi. Bizga ham faqat o'z qo'li bilan ishlab topganini beradi. Gaplaringni tushundim, Yukabit. Bu borada sen bilan bahslasha olmayman. Sen haqsan. Garchi hozir haqgo'ylik noyob sifatga aylanib qolgan bo'lsa ham. Men haligi Musoni o'zim bilan olib ketsam maylimi, bekam? Mayli. Senga esa yana bir marta rahmat aytaman. Sog' salomat boringlar, Yukabit.
Labbay malikam, qulog'im sizda. Sen ham onasan. O'g'lim Muso bilan tez-tez kelib tur, uni ko'rib turayin. Imkon bo'ldi deguncha uni meni huzurimga olib kelib tur. Mehribon rahimli Allohning nomi bilan. Bundan avval unga boshqa onalarni emishni harom qilgan edik. Opasi, men sizlarga uni kafillikka oladigan, unga nasihat go'y bo'ladigan xonadonni ko'rsataymay dedi. Onasini ko'zi quvonchga to'lishi, xafa bo'lmasligi va Allohning va'dasi haq ekanligini bilishi uchun uni qaytardik. Lekin ko'plari buni bilmaydilar. Qasos surasi 12-13 oyatlar. Juda g'alati ish qilgan ekanda. Nimasi g'alati? Muso alayhissalomni o'zida olib qolgisi kelgani. Buning uchun Fir'avnga xiyla qilgani. So'ng o'zi ham tanimaydigan ayolga emizish uchun osongina berib yuborishi g'alati emasmi? Chunki Osiyo Musoni chin dildan yaxshi ko'rib qolgan edi. Birovni yaxshi ko'rish uni o'zidan ham ustun qo'yishdir. Osiyo go'dakning sog'lig'i va hayoti boshqa ayolga bog'liqligini tushundi. Shuning uchun uni o'sha ayolga berib yuborishga izin berdi. Yukabit uning haqiqiy onasi ekanligini sezganmikan? Bilmasam. Balki sezgandir, balki sezmagandir. Lekin nima bo'lganda ham Yukabitga ishondi. Asrab olgan o'g'li ana shunday go'zal xulqli, mehribon ayol bilan birga bo'lsa yaxshi bo'lishini his qildi. Keyin nima bo'ldi, otajon? Juda ko'p voqealar bo'lgan. Muso alayhissalomning hayot yo'llarini bir kechada aytib bering demoqchimisan? Qizim, davomini ertaga aytib beraman, inshaalloh. Film islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayti xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Prodyuser Abdulvohid Sattiyev. Tarjimonlar Iskandar Ashurov, Abror Hasanov, Olimxon Qodirov. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov. Badiy muharrir Ozod Munavvar. Dublyajda aktyorlardan Mahmud Ismoilov, Barno Qodirova, Laziza Azizzoda, Dilmurod Uzoqov, Ahror Alijonov, Hilola Mannopova, Oybek Tohirov, Bobur Do'stmatov, Gulnora Yusupova, Nuriddin Do'stbekov, Zaynura Nig'matova, Jasur Sharofiddinov hamda Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyori Jasur Ochilov. Video muhandis Muhammad Sodiq Akromov. Ma'mur Ahror Yahyoyev. Ijodiy guruh rahbari Ismoil Muhammad Sodiq.